assalomu alaykum bugun sizlar bilan juda ham chiroyli mazali mehmondorchiliklarga mos bo'lgan siz uyaltirmaydigan shirinlik tayyorlaymiz нежный shirinlikni buning uchun 6 dona tuxumimizni oqini sarig'idan ajratib olamiz 3 ta tuxum oqini alohida idishga 3 tasini alohida idishga olib olamiz tuxum oqlarimizni холодильникka olib qo'yamiz sarig'ini esa xamirimiz uchun ishlatamiz elakdan chiqarilgan unimizga разрыхлитель qo'shib aralashtirib xona haroratidagi margarinimizni solib un bilan yaxshilab urvo qilib olamiz margarinlar yaxshilab aralashib bir xil massa bo'lib ketishi kerak bo'ladi mana tayyorlab oldik endi tuxum sariqlarimizni solib xamir qorishni boshlaymiz xamirimizga ikki uch osh qoshiqda qattiq yoki sut qo'shib yana ham yaxshi bo'ladi e, man o'tgan gal qo'shivdim bu gal qo'shmaganimda juda judayam e, qiynaldim pishirgan vaqtimda uvadalanib ketdi sizlarga qo'shib yuborishinglarni maslahat beraman mana xamir holatiga olib kelganimizdan keyin ikkita zuvalaga bo'lib olamiz va zuvalalarimizni strechka o'rab muzxonaga qo'yamiz 2-3 soatga qattiq muzlagandan keyin qattiq bo'lib ishlatamiz ungacha muzxonaga yuboramiz. xamir taxminan 2-3 soat davomida muzlaydi. bu yoqda yong'oqlarimizni maydalab to'g'rab tayyorlab qo'yamiz va tuxum oqimizni tayyorlaymiz agar xamiringlar qattiq bo'lgan bo'lsa keyin tuxumni oqini ko'pirtirib olaverasizlar uch dona tuxumni oqiga ikki yuz gramm atrofida shakar ishlatdim maydaroq shakarda ishlatsanglar tezroq eriydi yengil ko'pik bo'lgandan keyin ozgina ozginadan solib qattiq qo'yiq massa bo'lguncha shakarlar to'liq eriguncha mikser qilamiz qattiq ko'pik bo'lgandan keyin ikki uch tomchi limon suvidan qo'shib yana ozgina mikser qilib qilbyuboramiz qattiq bo'lib tayyor bo'ldi bezemiz endi bizeni chetroqga olib turamiz muzlagan xamirimizni olib qirg'ichdan chiqarishni boshlaymiz mana bizemiz qattiq massa bo'ldi listimizni teskariga o'girib olamiz va qirg'ichni yirik chishidan chiqazib olamiz bitta zuvalani chiqazib bo'ldik endi buni tekislab olamiz lineykadanmi xohlagan narsanglarda qilib olsanglar bo'ladi 4 to'rt tekislaydigan pichoqda chetlarini tekis qilib qilib oldim bir tekista qilib yoyib olamiz va tayyor bezemizni konditer qopiga solib nasadkani xohlagancha qilsanglar bo'ladi Bezemizni chiqaramiz Bezeni xamirni juda ham chetiga olibormasdan chiqazamiz chunki bize pishish davomida ozgina ishadi o'rtalariga xohlagancha gul chiqaramiz ustidan esa maydalangan yong'og'imizni sepib olamiz oldindan qizdirilgan gaz duxovkasia pastroq gradusga qo'yamiz man bir yuz o'ttiz gradusda qirq ellik minut davomida pishirib oldim mana bittasi tayyor bo'ldi pishib chiqdi ikkinchisi ham xuddi shunaqa qilib tayyorlab oldim endi ikkinchisini pishiramiz krem tayyorlashni boshlaymiz xona haroratidagi saryog'imizni ozgina mikserlaymiz va xona haroratidagi сгушенный molоkomizni quyishni boshlaymiz suyuq bir xil massaga kelguncha yaxshilab aralashtirib olamiz va vanilin qo'shib olamiz suyuq massa holatiga olib kelib oldim suyuqroq bo'ladi krem o'shanda surish ham oson bo'ladi mana suyuqligi ozgina vanilin qo'shib aralashtirib boramiz. ikkala korjimiz ham mana pishib tayyor bo'ldi to'laligicha sovutamiz Sovigan bo'lish kerak bezaklari qattiq bo'lib shaklini shunda ushlab turibdi sovugandan keyin krem surishni boshlaymiz hamma yog'iga yaxshilab suraveramiz krem bemalol yetadi kremlarimizni surib mana uvadalanib ketyapti mana shu joyda rosa ehtiyot bo'lishinglar kerak bir birini ustiga qo'ygan vaqtda kremlarni yaxshilab surib olamiz ustini xohishga qarab bezataverasizlar ozgina man kokosviy strushka sepdim va холодильникda kechasi bilan qoldirdim uch to'rt soatga qoldirsanglar kremlari singib yanayam mazali bo'ladi Boyen, a, boyen, 1, mn chiroyli нежный bo'lgan juda judayam mazali bo'lgan tortimiz tayyor mehmondorchilikkaham bemalol qilsanglar bo'ladi sizlarni uyaltirmaydigan tort juda yam mazali chiqadi man ozgina kam kamharjhroq qilib ikki qavatli qilib tayyorladim lekin bu ham juda judayam chiroyli dasturxoningizda chiroyli bo'lib turadi albatta tayyorlab ko'ring video foydali bo'lgan bo'lsa layk va komentariyalar kutib qolaman hozircha salomat bo'ling